Yana man olib kelay, yana man. 17 ming so'mdan, ikkitasi 34 ming so'mdan. Sosiska, jigarlarim 17 ming so'mdan. Jigar keling, faqat buni o'zimiz assortimentni ko'rsatib qo'ying, assortimentni. Indeykamidi, nima deyapti? 14 ming so'mdan jigar, 14 mingdan, ikkitasi 28 ming so'mdan. Xohlasangiz bitta, xohlasangiz ikkita oling jigar. Ko'rsatib qo'ying assortimentni. Assortimentni do'di qilib qo'yganmiz. 38 ming so'mdan ikkitasi, ikkitasi 40 ming so'mdan. Xudo xohlasa 1+1 bo'yotibdi jigarlarim. Sekin bu ko'rsang, Viola deysizmi, nima qidirayotgan bo'lsangiz, hamma narsalar bor jigar. Bugungi sani bitta adashib ham ketdim, charchadim. 28 yanvarga o'tdi уже 1:06. Jigar ko'rsatingiz, assortiment do'di xudo xohlasa ketdi. Faqat buni o'zi emas, tayyorgarchilikni juda ham zo'r qilib qo'yganmiz. Keling, keling, keling. Tezroq keling jigarim. Xudo xohlasa mevaga ham aksani yoqib yuborganmiz. 13 ming so'mdan apelsin, 13 ming so'mdan apelsin, 10 ming so'mdan, 20 ming so'mdan kapalik. Jigar kelavering bemalol. 15 ming so'mdan, 16 ming so'mdan, 20 mingdan saltanat olmalar, PR 20 ming so'm. Okey. Mana bu примерно bozorda 30 ming bilasizmi? Bizda 20 ming so'm kilo, satanji 20 ming so'm kilosi, 15 ming so'mdan ananas, 15 ming so'mdan ananas qilib qo'yganmiz, ko'ryapsizlar. Assortimentimiz do'da bolalar ishlayotibdi. 28 yanvar okili 1:07 mehnatimiz uchun laykni bosinglar. Sizlarni 8:00 dan do'konlarimizda kutib qolamiz. Laykni bosib, tarqatib qo'ying jigar. Masalama.